Xalq uchun muhim xabar. Assalomu alaykum. O'zbekistonda dollarning rasmiy kursi ilk bor 10800 so'mdan oshdi. Markaziy bank 13 dekabrdan xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini belgiladi. Unga ko'ra, dollarning rasmiy kursi 11.75 so'mdan ko'tarilib, 10807 so'mni tashkil qildi. Yevro 26.69 so'mda pastlab, 12193 so'm bo'ldi. Bundan avval dollarning rasmiy kursi qatorasiga 2-chi kun ko'tarilib, 10795 so'mni tashkil qilgandi. Tijorat banklarida esa 10 dekabr kuni dollar kursi 10850 so'mga qadar ko'tarildi. Hisob palatasi 2022 yilda dollar kursi 11300 so'mgacha ko'tarilishini prognoz qilmoqda.